Assalomu alaykum. Efirda xalqaro hayot dasturi Amerika ovozining Washingtondagi studiyasida men Odil Rozaliyev. Bugun 10-mart, seshanba. AQSh Taliban bilan kelishuvga muvofiq Afg'onistondan qo'shinlarini chiqarishni boshladi. Ushbu bitimda Taliban Afg'on hukumati bilan muzokaralarni boshlashga rozi bo'lgan, biroq Kobuldagi qo'sh hokimlik jarayonga ziyon yetkazishi mumkin. 9-mart kuni Afg'oniston saylov komissiyasi tomonidan prezident saylovida g'olib deb topilgan Ashraf G'ani va uning saylovdagi raqibi Abdulla Abdulla alohida qasamyod marosimlarini o'tkazib, har biri o'zini prezident deb e'tirof etmoqda. Shu kuniyoq prezident saroyi oldida 4 ta snaryad portlagan, qurbonlar bor. Abdulla saylov natijalarini tan olishdan bosh tortmoqda. G'olib u ekanini aytib, o'z hukumatini tuzmoqchi. Taliban bilan muzokarada qatnashish uchun hukumat delegatsiyasiga fuqarolik jamiyati vakillari hamda boshqa siyosiy kuchlarning kirishi ham kelishilgan. Jahon bozorida neft bahosi keskin tushib ketdi. Bu oddiy odamlarga manzur bo'lmoqda, biroq deydi mutaxassislar, neftdan yetarlicha daromad olmaslik uzoq muddatda dunyo iqtisodiyotiga zarar qiladi. Neftni ishlab chiqaruvchi davlatlar tashkiloti OPEC Rossiya bilan ishlab chiqarish hajmini kamaytirishga kelisha olmagach, tashkilotda yetakchi mavqega ega Saudiya Arabistoni neft ishlab chiqarish sur'atini kuchaytirib, narxlarni ancha pasaytirib yubordi. Ba'zi ekspertlar qirollik va Rossiya o'rtasida neft urushi boshlanganini aytadi. Many producers ishlab chiqarish ko'payib, bozorda neftga taklif oshib ketdi, talab esa past, deydi Xalqaro energetika agentligidan Fotih Bilol. Neftning arzonlashishi aksiyalar bahosini ham keskin tushirib yubordi. Rossiya rubli 9% ga qadrsizlandi. Ruslar bu ishga uzoq muddatli strategiyani ko'zlab qo'l urgan. Qisqa muddatda neftning arzonlashishi ularga zarar qilishi mumkin. Biroq uzoq muddatda AQSh Slanets neftini ishlab chiqarayotgan kompaniyalarga moliyaviy zarba yetkazmoqchi, deydi Macro Advisory Consulting kompaniyasidan Tom Atchett. Unga ko'ra, Rossiya hozirgi zararlarni qoplash uchun yetarlicha zaxira jamlab olgan. They have a war chest of about 150 billion rubles. Milliy valyuta jamg'armasida bunday vaziyatlar uchun 150 milliard rubl to'planib qolgan. Jamg'arma aynan neft narxlari tushishini hisobga olib yaratilgan, deydi mutaxassis. Boshqa tahlilchilar fikricha, bu yil neftga talab va iste'mol past bo'ladi, chunki ko'p odamlar koronavirus tarqalishi sabab uyda o'tirishga majbur bo'ladi. Epidemiyaning kuchayishi birjalarni vahimaga solib, aksiyalar bahosi keskin tushib ketdi. Iqtisodiy tanazzul ehtimoli oshmoqda. AQSh prezidenti Donald Tramp neftning arzonlashishi va koronavirus tarqalishidan jiddiy xavotirda emasligini ko'rsatishga urinmoqda. Shunga qaramay, Oq uy maslahatchilari davlat rahbariga epidemiyaning iqtisodiyotga zararini yumshatishga yordam beruvchi qator tavsiyalarni taqdim etdi. 9-mart kuni New York fond birjasida aksiyalari eng ko'p sotiladigan 500 ta kompaniyani o'z ichiga olgan S&P 500 indeksi 7% dan ko'pga tushib ketdi. Bu biz guvoh bo'lgan eng katta aksiyalar bozori inqirozlaridan biridir. Bungacha 2008-yilgi iqtisodiy tanazzul boshida hamda 1987-yilda 1-2 marta bundan kattaroq tushish bo'lgan edi. Buni qora dushanba deb atasak ham bo'ladi, deydi markets.com eksperti Neil Wilson. Koronavirusning dunyo bo'ylab tarqalishi moliyaviy birjalarga birinchi zarba bo'lgan bo'lsa, Saudiya Arabistoni va Rossiyaning neft narxlari bo'yicha tortishuvi natijasida qora oltinning arzonlashishi aksiyalarni yanada qadrsizlantirdi. Prezident Tramp benzinning arzonlashishi xaridor uchun yaxshi ekanini aytib, soxta xabarlar jamiyatda vahima uyg'otayotganiga ishora qildi. Tramp yangi koronavirusga qaraganda grippdan ko'proq odam o'layotganini aytib, grippni deb hayot va iqtisodiy faoliyatda uzilish bo'lmasligini ta'kidladi. Kuni kecha Tramp iqtisodiy maslahatchilari bilan uchrashib, yangi kasallikning iqtisodiyotga salbiy ta'sirini kamaytirish choralarini muhokama qilgan.
Maoshdan to'lanadigan soliqlarni kamaytirish, bemorlik uchun beriladigan ta'tillarga qo'shimcha pul ajratish, kichik bizneslarga kreditlar berish shular jumlasidan. Bundan eng ko'p zarar ko'rayotgan sohalar, aviakompaniyalar, kruiz operatorlari bilan aloqadamiz. Odamlar ba'zi manzillarga sayohat qilib, boshqa manzillardan o'zlarini vaqtincha tutib turishlarini xohlaymiz, dedi Tramp. Yaponiya rasmiylari Tokiodagi yozgi Olimpiya o'yinlari koronavirus sabab qoldirilmasligini aytmoqda. Yaponiya 4 yilda bir bo'ladigan musobaqani 2011-yil mamlakatni qaqshatgan tsunami va uning natijasida Fukusima atom elektrostansiyasida ro'y bergan avariyadan tiklanish ramzi sifatida ko'rmoqda. Tokio imkoniyati cheklangan sportchilar uchun o'tkaziladigan Paralimpiya o'yinlariga ham mezbonlik qiladi. Iqtisodiy jonlanish vaziri hukumat musobaqalarni bekor qilish yoki qoldirishni muhokama qilmaganini bildirdi. Siz Xalqaro hayot dasturini tomosha qildingiz. Vashingtondan men Odil Rozaliyev xayr, omon bo'ling.